Salom hammaga, bugun sizlar bilan Roblox to'xtasanlar. Bugun sizlar bilan Robloxda Admin Base o'ynaymiz. Bular zo'r eventlar bo'lyapti. Qaranglar, qancha ko'p berar ekan? 2x ekan. 100 ga beryapti xolos. Voy, uyalmassan ha. 5x win beradi, 3 sekund qoldi. Ha, essiz. Narsani ham qaytarib bermayapti. Ha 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 deb qo'yapti zimas. Ustimdan kulyapsan bola. Ustimdan kulyapti, o'ynashyapti uni bola. Zimask degan bitta bola. O'ynashib qo'ydi bular. Biroq, nima biroq? Lucky image, uyalmaysan, lucky image. 2,5 million topib ber. Ana 500x qaytarib ber. Sal balandroq beringlar bolalar. 5x bir bola. Mana bunisi boshqa gap. Necha qimmat bo'lib ketdi bolalar. Teleportdan. Tezroq 90 tezlik qoladi. 130 chiqib turay hozir. Lekin o'q tezman. Mana unday qilganda. Ay! Qotgandan ko'rasan, qochini. Endi o'q tez qo'yamiz, sekin uchaveramiz. Gazini bosamiz bolalar. Page jam bo'ldi. 5x dan foydalanmasam bo'lmaydi bolalar. Ketdik. Elektrik aurani olishimiz kerak edi axir bolalar. Elektrik aura, elektrik aura. Bizda fire aura. Yetadi-yu ko'pigim, lekin narsa qolib turish kerak-da ko'pik. Hozir 12,5 million ko'pik ber. Nasib olib bolalar 290 level olib endi jicha kutib turasizlar. Kutamiz bolalar, kutamiz. Mana emas 2 level qoldi. 2 level ana. Level 300 levelda bolalar. Levelga jicha bor lekin. 191 qiy bo'lib ketdi tezligim. 200 qiy bo'ladi hozir. 200 qiy bo'ldi. Bir leveldan keyin bolalar narsa qilamiz. Kiramiz. 300 trillion nima 300 trillion? Ha, kubikmi? 300 trillion po'xti 300 trillion. Ana bolalar. Nasam qoldi endi. Bunday qilamiz-da. Adashib ketdim. Bunday qilamiz, bunday qilib, bunday qilamiz. Shu yerga hamma uzoqdagi kirmagan yomon bo'lyapti bular. 35 mi necha? Ay. Ana senga. Ikkinchi stage'ga teleport qilish muammo emas, xudo xohlasa. X ey. Izmayapti bolalar X'da. Ishlamayapti. Nof deyman. Va qayerga teleport qilib qo'ydim? Ha, mana bolalar deb qo'yaman. Ishla. Ishlamayapti. Va qotib respan xorij ishla ples. Yana oshna turibdi. Voy. Unga kirib chiqamanmi yana? Voy. Shu Zaynab qiladi, admini borsam qotirim. Urish kerak, tavba qilish kerak. Ishla voy, jarang. Admini bos o'ynayman desanlar, admini bos o'ynashga ham qo'ymaysanlar. Kubigimni milliontasini harom qolishdi o'zi. Yo'tiga tiqib o'ynaverishdi. Bular hech qanaqa event bo'lmayapti. Tugadi. Ajab bo'lsam tugasa tugar. Oh, 300 narsadan tugar. Ah, bolalar. Ishlamayapti yana. Again. Again, bro. Qayt. Men ikkinchi dunyo o'tmoqchiman. 114 million kubim qoldi. Xo'ramim qayta ishlamay o'ldirdi. Orqasidan megabaytdan yoqib ko'ramiz, bolalar. Zaynab qo'rri, bolalar. Hech qanaqa event bo'lmayapti. Yana qanaqa event? Yeah, bro, yeah, men mana shuni kutib turgandim o'zi. Oo, нормальный narsa sotib olish kerak-ku, lekin bu yerda нормальный narsa degan narsa ko'rinmayapti. Secret narsa yo'qmi, bolalar? Secret. Qani X'lar? Ha. Ko'p yig'ib kelmasam, bolalar ko'pman. Ye pizzani. Ma pizza yig'ib. 190 level bolalar. Bitta bas shunchalik chiqib ketdim. Mix! Mix! Bolalar, mix. Tasavvur qilasizlar, mix. Nima turibdi? Mashinkani qo'shilyapti. Eng zo'rlarini qo'shamiz. Ay. Ay. Mayli endi. Qaytdik. Tuzoqlar yo'qmi? 41 qadam qo'shilyapti. Normalnisini spam qilib beringlar, bolalar. Necha normal spam bo'lgungacha treadmillda yugurib turamanda. Stocket. Oh. 3K mana shuni berarkan, bilaman 3K yo'qda. Bo'lganda. Bolalar, panaqa berib turinglar, ichaman. 3K voy men 2 voy siz 100% narsa. Kelibdi. Uni uni. No way. Nima way? Qiladi bola, yuguramiz. Sen mendan zo'r ya. 300 level bo'lishim kerak o'zi, bolalar. Mana o'zida. We are 5 million, we do it. Ah, we can, bro. We can. Yaxshi ekan. Ajoyib treadmill ekan, bolalar. Bitta lekin ko'p yig'adigan narsa ham normalnisi yo'qda. Ham turibdi kim buni? Hali turibdi. Lekin menda vaqtim yo'qda. Ulgurimman. Qila olaman. 1500 ham qilib beraman. 68 qadam qo'shiladi. Bolalar, tasavvur qilyapsizlarmi? 68 qavoy. Uncha-munchasi emas. Tezroq narsa qo'yishimiz kerak, rebirth qilishimiz kerak, bolalar, rebirth, rebirth. Rebirth kerak, bolalar, bunga. 4 leveldan keyin rebirthda, bolalar. Need 300 level last week new event list. 11 minutdan keyin update bo'larkan. Nima bu endi? Listda qilib tur, mana yo'qotib tur. Men normal narsa olib olay. Aytingchi, bolalar, bunday qilaylikchi. Emas ekan. Ay, safe zone emasmi? 2 level 3 level yetishmayapti, bolalar, rebirthga. Qilib olay. Uni qanaqa voy? Qanaqa tugman uni? 5 million ber. Menga ber. 5 million ber. Bo'lar, bundan zo'ri yo'q. Olish kerak. Olish kerak, olish kerak. Rang-barang, ey, rang-barang. Optimiy kuboklarimni. Bular bilan bolalar 500 million yig'ib yuborsam, mana shu eventda narsa olaman nimada? Otam qo'rg'or. Summer Shop Restocked, Item Shop Restocked. Narsa bo'ldi. Qanaqasi? 25% desa bo'ladi. 3 ta sotib olaman kerak bo'lsa. Endi bolalar. Zaryaddan oz qoldi, lekin men baribir oxirigacha ishlayman. Ishlayman. Eyni bolalar, yana sizlarga. Ular olay endi kuboklar rosa ko'p olishim kerak bolalar. 5 milliontadan beryapti. 5 milliondan jicha ko'p beryapti. Bu bilan men narsa qo'rsam, 500 million kubok qo'rsam, tasavvur qilasizlarmi? Siz 1 milliondan qo'shilyapti endi. Men 500 x qilib berdim. X qilib beringlar bolalar, jicha. Narsa qilib olaymi? Qani? Turib, turib. Bitta bo'lsam, mana bu bir qadam qo'shiladi. Kerakda endi bu ham. 150 ming o'yinchi bor ekan. Please X qilib beringlar, X. Normal ko'p qo'shilar. Shunday rebirth qilib oladi bolalar. 3000 X. 3000 X bolalar, 3000 X. Tasavvur qilib 3000 X a rebirth qilaman. Nya! U qo'shilishini. Bunda yomon tez qo'shilyapti. Abuna basam, abuna bosyapti. Bir sefer bo'ldim bolalar. Qanchadan beryapti? 2 milliondan 2x minus qilib berdi. Rahmat. Bular bilan 500 million yig'aman desam qiyinda. O'shaning uchun bola 320 level qilib olaydi. 320 o'sha normallik rosa zo'r bo'ladi. Summer coin 3000 ta summer coin qilib berdi. Jon o'g'lim. Wow! Oh, qarasangchi. Oy oy oy, biroq oy oy oy. Oy oy oy. Oy oy oy. Jab yo'q lekin bolalar. Oldingi akkauntimdan kuchayib ketdi bular. Ay, kuchayib ketdi. What the fuck, bro? What the fuck, bro? 5000 X. 5000 X berdi. Saqlab ketdim. 8 4 uydan qo'shilyapti bolalar. Tasavvur qilasizlarmi? Normal bo'lsa bo'ladi. Gap yo'q lekin bolalar, gap yo'q. Dahshat. Давай. Va, bundan zo'r bo'lmaydi admin bolalar. Admini bas, bundan zo'r bo'lmaydi. Shunchaki qarsak, bolalar, qarsak, shunchaki qarsak. Gap yo'q lekin bor adminlarga. Bitta admini boshi shunchalik kuchayib ketdim bolalar, ey. Next, mani xohlaysizlar, keyin mani xohlaysizlar deyapti. Qani qanchadan beryapti kuboklar? 3800 ming qilib beryapti-da. Normallik qo'shilmayapti-da tezligim. Bunday qilib bolalar hozir 4 million kubok kelmaydi. Tan qilib turamanda. Bunday o'tamanda. Burunda o'tmagan ko'p narsalarni o'tib ko'raman, bolalar, hozir. O'tmagan so'zlarimdan. Ay, sehramay qoldim. Odatda, bolalar, ozgina bosdan keyin qilamiz ekanda. Mayli, bolalar, sizlar bilan ko'rishguncha xayr, sizlar bilan Ruhlik Sulton Saidulloh bo'ldi, ko'rishguncha xayr.